мана ойларым деги фикрларым деги хайот билан реал хайот жуда көп жабхаларда фарк қилишини ман кейинроқ тушуниб етдим. Шундай пайт бўлдики, бир марта курсташлар мани институтга ҳайдамоқчи бўлишди курсдан. Театрга келганимча бўлган 4 йиллик мустақил ҳаётимдаги хатоларни такрорламасликка ҳаракат қилдим. Ман театрда 10 йил жим юрганман. Шунақа пайтлар бўлди. Нима қиласан, актрисаликни қилиб юраверган, тинчгина, санга нима шунча ғалвани бошинга ортиб олиб, мана ҳамма шунча яшаватди, битта актрисалик қилиб ҳам театрда. Нимагадир эришган бўлсам бугун. Ўша яхши одамларни манга вақтида учраб қолган. Нимагадир эриша олмай қолган бўлсам, мани филмдаги қайсидир камчиликлар. Барча ўз олдига мақсад қўяр экан, кимдир ярим йўлда ёқ чекинади. Кимдир эса қанча азоб ва қийинчиликларга қарамай, унга томон ҳаракат қилаверади. Бу аёл киши бўлса-чи, унда бу машаққат 2 баробарга ортиши муқаррар. Кўрсатувимизнинг бугунги меҳмони актриса Нодира Маҳмудова умрини 4 фаслга бўлиб, сарҳисоб қилишни маъқул кўради. Хўш, бугун у қандай фаслни яшаб ўтмоқда экан? Нодираның балалиги Қоқон шаҳрида ўтган. Оилада 5 қиз, 1 ўғил воёга етган. Оилада фикр эркинлиги муҳим ўрин касб этарди. Қаҳрамонимиз ёш пайтидан китобларга ошифта эди. Ман исми таниганимдан бири уйимизда шу уйдагилар ўқиган китоблардан кичкинагина ўша кутубхона бўларди. Демак, бу синовдан ўтган китоблар ва бу авлоддан авлодга ўтиб ўқиса бўлаверадиган китоблар эди. Мани эсимда бор, ўша катта опам ўқиганлар, кейин акам ўқирдилар, кейин яна битта опам ўқирдилар, опамдан кейин ман ўқирдим. Баъзан шунақа бўлардики, бир китоб бизни талашиб қолардик. Баравариге бошлаб қолардик. Яхшиям биз мактабда ҳар хил пайтда ўқирдик, сменада эрталаб кечқурун, шу эрталаб ким мактабга кетса, китоб бўш бўларди, кимдир ўқирди, кимдир мактабга кетса, тушдан кейин кимдир оқирди, мана шунақа қилиб оқирди. Шундан бўлса керак, айнан китоблар уни ўз оламига ошно этиб, келгусида касб танлашига ҳам таъсир ўтказмай қўймади. Касб танлаш даврига келганда санъаткорлик тарладим. Мани фикримни қувватлавчилар ва фикримга 100% қарши чиқувчиларга бўлинди атрофимдагилар, лекин ҳеч кимми мани танловим бефарқ қолдиради деб айта олмайман. Чунки бирданига ўқитувчиларим ҳам шунақа бўлган, сан шу билиминг билан театралнига кирмаген, уда учга ўқиса ҳам кираверади. Таланти бўлса бўлди, олаверади дейшади. Лекин баъзи шундай бўлдики, ёшлигимдан билмадим, менда бир нарса бор эди, бир нарсани бошласам охиргача етқизиш. Бунга кўникиб қолишган уйдагилар, бир фикрни ушлаб олсам, мен қўйиб юрмасдим ва осонлигича жон бермасдим. Онам бироз қаршилик қилдилар, аёл киши учун санъаткор бўлиш жуда қийин, иқтисодий томони мундай, турмуш томони бундай деб гапирдилар, лекин ҳамма нарсага мани дадамми шу гаплари чек қўйди. Ҳамма нарса Худодан. Борсин, курсин, синасин ўзини. Кирадими, кирмайдими, ҳали қанча одам санъат институтига кира олмасдан қайтиб келади. Ўшанинг учун келинг қўйиб беринг. Энг асосийси бир кун келиб армонда қолмасин шу. Ман санъаткор бўлиш истагандим, мани қўймагансизлар деган фикр кирмасин, шунда бўлмасин шу армон. Нодира қайсарлиги сабаб Тошкент давлат театр ва рассомлик институтига ҳужжатларини топшириб, ўша йилнинг ўзидаёқ 16 ёшида талаба бўлиш бахтига муяссар бўлди. Бир қарашда талабалик даври қаҳрамонимиз учун у қадар қийинчилик туғдирмади. Ҳатто биринчи босқичда ўқиб юрган кезлари унинг кўнглида шу ўқув юрти ўқиб тўғри қиляпманми деган ой ҳам уйғонганди. Бошқа жойга, яъни биринчи курсдан кейин ўзгартириб кетсаммикан ўқиш жойимни деб ўйлардим. Ҳали унча нима деса бўлади, жон жақтим билан ўшлаб қоладиган нарса йўқ эди. Лекин кунлардан бир куни бизда рақс дарси бор экан. Рақс дарси, мен ёшлигимдан ўзи аслида мен жуда хоҳлардим раққоса бўлиш. Айнан балет. Лекин, биласизлар, вилоятда бунақа
yo'q, masalan, balet raqqosasi bo'lish maktabi yoki o'qitadigan joy. O'sha paytda Toshkentga kelib o'qishga to'g'ri kelardi. Toshkentga kelish uchun ayniqsa baletga bu birinchi sinfdan menimcha qabul qilinardi. Bunaqa vaziyat to'g'ri kelmagan. А институтда birinchi kursda mana shu aynan mana shu raqs darsi borligi meni ushlab qo'ygan. Men sevardim raqsni. Sevardim, jon jahdim bilan sevardim. Mana shu birinchi akkordlardan muzikani bilmayman. Men hamma narsani unutardim-da. Faqat men oldimdagi partnyorimni ko'rardim, uchib ketardim. Lekin eng qiziq joyi shundaki, nimagadir faqat Yevropa raqslarini. Doira raqsiga uncha o'quvim yo'q edi. Bilmadim, keyinchalik bu narsani uni ham tushunib yetdim, foydasi borligini, kerakligini, lekin baribir men shu vals chalinsa uchib ketardim. Talabalik yillarimda bilmadim, menga faqat til topishish qiyin edi. Bilmadim, men shu ideal ko'rish hayotni men atrofimdagilardan men shu narsani iltimos qilmasdim, men talab qilardim. Talab qilardim, do'st bo'lsang, haqiqiy do'st bo'lgin. Hech qachon yolg'on gapirma va hech qachon orqasidan ish qilma. Inson bo'lsang, hamma havas qiladigan oliy darajadagi inson bo'lgin. Lekin meni o'ylarimdagi, fikrlarimdagi hayot bilan real hayot bu butunlay bir-biridan endi butunlay farq qilmasa ham juda ko'p jabhalarda farq qilishini men keyinroq tushunib yetdim. Ba'zan haddan tashqari mana haqiqat parast, haqiqat go'y deyiladimi? Odamning kamchiligini shartta yuziga aytardim. Ayash degan narsa ham bo'lar ekan hayotda. Ko'pincha insonning kamchiligini yuziga shartta aytganing uni u kamchiligini tugatishga emas. Aksincha o'sha kamchilik atrofida juda ham o'ralashib qolishiga sabab bo'lar ekan-da. Nodiraning fe'l-atvori tengdoshlarinikidan ancha ajralib turishi sabab u har doim ham boshqalar bilan muomalaga kirishib keta olmay qiynalardi. Institutda ham xuddi shu muammoga duch keldi. Yaxshi bahoga o'qishi, tirishqoqligi uni namuna qilib ko'rsatiladigan qizlar ro'yxatida turishi uchun yetarli bo'lmasdi. Namuna qilib ko'rsatiladi-ku har tomonlama. O'sha namuna parametrlariga men sig'masdim. Aynan qanday sig'masdim? Yurish-turishim, gapirishim, o'zimni tutishim. Bo'ladi-yu, mana odobli qizlar hech qachon ovozini balandlatmaydi, hech qachon gap qaytarmaydi, hech qachon ko'ziga qarab gapirmaydi, kimdir degan narsa. Shuni orqasidan ko'p gap eshitardim-da, aytish mumkinki, agar bilim jihatidan hech qanaqa tortishmasdan menga alo baho qo'yishsa, xulqim jihatidan, endi o'sha paytni parametrlari bo'yicha xulqim jihatidan menga zo'r-zo'r o'ch qo'yishardi. Bir kuni Nodira, nega men bir xil muammoga duch kelaveraman? Bu nega aynan men bilan sodir bo'laveradi deb ustozga murojaat qilganida u bir umrga tatugulik maslahatni berdi. Siz o'zingizni to'g'ri baholashni o'rganing. Ya'ni ko'p narsada siz erishgan narsalar kimlardir juda qiyinchilik bilan erishishi mumkin. Siz juda oson erishgansiz. Oson ko'rinadi-da endi. Tabiatan balki sizga ko'proq berilgandir fikrlash, boshqa shuning uchun siz o'ylab ko'ring, nima uchun bunaqa to'siqlarga duch kelasiz? Balki noo'rin odam bo'ladi-ku mana o'zingni o'shalar ichida alohida qo'ymasliging kerak, bir xilda ko'rgan. Shundagina sanda bunaqa to'siqlar bo'lmaydi. To'g'ri, buni tan oladi, hamma tan oladi. Siz masalan bir xilda o'y fikrlashingiz, darajangiz bir xilda bo'lmasligi mumkin, lekin bu narsani yaxshisi ochiq namoyish qilmang dedilar. O'ylandim, o'ylab ko'rdim. Ochiq namoyish qilmaslik kerak. Demak, hech qachon o'y fikringni ochiq aytmasliging kerak ekan. Demak, sen o'ylagan fikrlarni garchi ular haq bo'lsa ham aytmaslik kerak ekan-da. Ya'ni bir bundoq qarasang, bu bir 200 lamachilikka ham o'xshab ketadi-da. Sen bir narsani o'ylaysan-da, butunlay boshqa narsani gapirasan. Lekin to'g'risini aytsam, men bu narsadan katta xulosa chiqarganman o'zimga. Rostdan ham shunaqa narsa bo'lar ekanki, agar haqiqatni sal me'yordan oshirib borsang, umuman senga yashash qiyin bo'lar ekan bu hayotda. Yo'q. Shug'ullansangiz uchalovi bilan baravar shug'ullaning. Bo'lmasa kerak emas. Ketdik. Yur. Shu yamma kitob bo'ldi-yu. Qahramonimiz yana bolalik damlariga to'xtalar ekan,
O'shanda ota-onasi uning xohish istaklari, fikrini inobatga olishi nechog'li muhim bo'lganini alohida ta'kidladi. Hatto jajji qizaloq uchun o'qib beriladigan har bir ertak albatta yaxshilik bilan tugashi shart edi. Aks holda ertaklar hammasi yaxshi ham yaxshilik bilan tugardi, lekin bitta-ikkita qiyinchilik bo'lsa yoki yaxshilik bilan tugamasa, men yig'lardim. Bo'ri qo'zichoq yeb qo'yibdi desa, men yig'lardim. Yo'q, yemasan. Qo'zichoq qolsin, bo'ri yemasan uni. Menga moslashtirib o'zgartirib berishardi, chunki juda ham haddan tashqari qo'ynimga yaqin olardim shunaqa narsani. Kasal bo'lib qopti, bolasi kasal bo'lib qopti yoki onasi kasal bo'lib qopti desa ham men uchun bu katta bir tragediya bo'lardi, bo'lmasin kasal. Hayotda hamma narsa yaxshi bo'lishi, hamma narsa zo'r bo'lishi, atrofda hamma kulishi va baxtli bo'lishi bilmadim. Men shu narsa juda ham muhim edi men uchun. Agar aka yoki opalarim men nima bilandir ularga yoqmasam, men alamini olmoqchi bo'lsa, albatta g'amgin bir narsa aytib berib yig'latishardi. Keyin onam yig'latma deb urishib berardilar. Men shu g'amgin bir she'rmi, ertem bir nimani, bir kuni mana bunaqa bo'pti-da desa, bo'lding dedi, men yig'lardim o'shanda. Shunaqa qilib qasd olishardi. Mustaqil hayotga qadam qo'yganimdan keyin unda ota-onam meni yonimda yo'q edi. Menga juda mehribon bo'lgan insonlardan men ancha uzoq edim. Ana o'sha paytda yana o'sha xarakterni boshqa bir anaqasi yo'q, men chidashim kerak. Yo'q, men shu narsadan o'tishim kerak. Yo'q, men sinib ketmasligim kerak yoki kimgadir yordamga yugurib bormasligim kerak. Bolaligimdagi bitta voqea meni har doim esimda qolganda, nima uchun bu ko'pincha meni o'zimni masalalarimni o'zim hal qilishim kerak degan narsa, bir marta yiqilib tushganman, juda qattiq yiqilib tushganman. Tizzalarim shilinib ketganda, yig'lab uyga kirganman. Onam qattiq yiqilding deganlar. Hozir men borsam, aytsam, o'sha joyga olib boringlar, nimadir qilsalar, men yaxshi bo'lsa kerak deb o'ylaganman. Men shu yerda yiqilib tushdim, qo'qilib desam, yur ko'rsatdilar, chiqdim. Mana mana shu yerda desam, mana shu yerda o'tirib yig'lagan dedilar, deng, kirib ketdilar. Men uzoq yig'laganman o'shanda. Men onamdan bunaqa narsa kutmagandim-da, onam juda bir hali mehribon, qanaqadir bolasi uchun hamma narsa qilib beradigan inson, birdan men shunaqa gapirganlar rosa o'tirdim yig'lab. O'zini yig'lab-yig'lab yig'lolmay qoladi, odam yoshi qurib qoladi, keyin o'ylashni boshlaydi. Keyin o'ylab qoldim. Rostdan ham. Menga ko'p aytilgan, mana shu yerdan yugurma, mana shu yerda qoqilib tushasan, yiqilasan, yugurma. Onam o'zlar ko'p aytganlar-da. Men yugurdim, men yiqildim. Demak, men o'zim hal qilishim kerak. O'zim borib yuvinishim kerak, o'zim yaralarimga yot qo'yishim kerak, kimdandir yordam kutmasligim kerak. Bu narsa bir umrga qoldi menda. Keyinchalik ham ko'p marta yiqildim, shilindim. Og'riq bo'ldi, og'ir bo'ldi, lekin qiyinchiligimni birov yelkasiga yuklamaslikka harakat qildim. Men uchun qilib ber, men uchun yaratib ber shu sharoitni degan narsadan uzoq bo'ldi hayot. Eshitdingmi o'g'lim? Eshitmadim. Quloqsiz ekan, nervim bek yarami. Endi xolajon, bola, bola deb. Boshidan tarbiya berish kerak tugul. Xo'p bo'ladi xolajon. Aktrisa O'zbek davlat milliy akademik drama teatrida ijod qilayotganidan behad xursand edi. Buning ustiga ustoz san'atkorlar bilan yelkama-yelka sahnada rol ijro etish unga umid bag'ishlardi. Teatrga kirib kelasan, ro'paringdan Sora Ishondaroyeva, Nabrahimov, G'ana Azamov chiqib kelishadi. Sen shu insonlar bilan bitta kollektivda ishlaysan. Sen qanaqa tutishing kerak o'zingni. Bu insonlar men hech qachon chiqasiz, menga to'g'ri yur, to'g'ri gapir deb o'rgatmagan. Tanbeh ham dakki ham eshitmaganman, lekin shu odamlarning o'zini borligi, ularni oldida yurishi o'zi odamga shunaqa katta mas'uliyat yuklardi. Bitta salom bersang, boshini qimirlatib o'tib ketsa, shuni o'zi katta gapida. Unaqa hozir mana bemalol xalq artistlari bilan yangi kelgan aktrisalar masalan quchoqlashib so'rashishadi, bag'riga bosib ko'rishishadi, o'pishib so'rashishi mumkin. Bemalol gaplashishi mumkin. Yo, u davrda bunaqa emas edi. Biz mana shu burchakka tiqilib to o'tib ketguncha yo'li chetida turib salom berardik. Ali osa oldi, omasi boshlarini mundoq qimirlatib qo'yganini o'zi ham meni salomimga e'tibor qildi degan narsa bilan yashardi edi. U butunlay boshqacha talablarga ega kollektiv edi. Qahramonimizning kuch-quvvatga, shijoatga to'la paytda yurtimiz endigina mustaqillikka erishganidan keyingi o'tish davriga to'g'ri keldi. Teatrda tomoshabin bo'lmasdi.
Bu juda qiyin narsa aktyor uchun. Sen ijod qiladigan yoshdasan. Teatrga kelasan, sahnada 50 odam bo'lsa, 10 ta tomoshabin zalda o'tiradi. Keyin har kuni o'ylaysan-da, shu kasbni tanlab to'g'ri qildimmi yoki ketaymikan? Chunki biz orzu qilgan san'at bunaqa emas edi-da, boshqa edi-da bu. И бу 1-2 yil davom etmadi, bu yillar davom etdi. Yillar davomida to'g'risini aytsam, teatrda ham ko'pchilik ketdi. Mayli 10 ta odamga bo'lsa ham, 10 ta odam ham kelyapti teatrga. Mayli o'shalar uchun, ular kelganlari aybi yo'q. Ba'zan shunaqa kunlar bo'lganki, biz umuman spektaklni to'xtatardik-da. Bugun teatr atmen, bo'ldi, spektakl bo'lmaydi. A nimaga tomoshabin kelmadi? 1996-yilga kelib, teatr aktyorlari tomoshabin nafasini qayta his qila boshladi. Sahnada yangi iste'dodlar, yangicha ijrolar paydo bo'ldi. Chimildiq spektaklini qo'yganimizdan keyin bu tom ma'noda qaytib keldi deyish mumkin tomoshabin. Shunaqa qaytib keldiki, biz chimildiqni bir kunda 3 mahalla o'ynasak ham, har hafta o'ynasak ham, har shanba yakshanba biz chimildiqda bo'lardik. Hech kim bolasiga ovqat qilmasdi uyda yoki kirni yuvib maktabga tayyorlanmaydi, shunga ham rozi edik. Tomoshabinimiz qaytib keldi-ku degan narsa. Butunlay bir boshqa davr boshlandi-da shundan boshlab. Eng quvonarlisi shundaki, teatrni masalan tashlab ketmadik-da. Aynan o'sha kollektiv qoldik. Ketmadik oson yo'lga. Mayli kimlardir nimadir qildi yashab qolish uchun. Shunaqa paytlar bo'lganki, taniqli-taniqli aktyorlar ipodromda narsa ham sotgan paytlari bo'lgan. Chetdan bir narsa olib kelib, shuni ustiga azgina qo'yib sotsa, nimadir baribir oila bola-chaqani boqish kerak-ku. Nimadir qilish kerak-ku. Lekin tashlab ketilmadi-da. Kino xuddi shunday, kino yo'q, gonorar yo'q kinodan, hech narsa yo'q. Televideniyada ham xuddi shu ahvol. Qandaydir mana shu 10 yillarcha juda mana shu qiyin payt bo'ldi. Aktyorni aynan qani san shu kasbinga mehring bormi yoki bu kasbga faqat pul topish va shuhrat qozonish uchun kelganmisan degan bir sinov bo'ldi-da. Xudoyimga shukr, bu sinovdan juda ko'pchiligimiz o'tdik. O'sha paytlarda teatrdagi oylik maosh bilan oiladagi ba'zi kamu kostlarni butlash qiyin masala edi. Shu sababli qahramonimiz qo'shimcha ish topishga qaror qildi. Institutga pedagoglikka bordim. Men dars bermoqchiman. O'sha paytda yana ustozim, yana Turg'unaga. Domla, men shu narsada o'zimni sinab ko'rmoqchiman. Chunki faqat teatrda vaqt ketkazish qandaydir menga kamlik qilyapti. Mayli dedilar. Harakat qilib ko'r. Sanda qandaydir men ishonaman, bor nimadir. Jiddiy e'tibor berasan, bunaqa narsaga o'zing ustingda ishlaysan, ko'p o'qiysan. Shu nimalardir bor. Keldim institutga. 3-chi kurs berishdi. 3-chi kurs rejissyorlar, studentlarim mendan nari borsa 5-6 yosh. Kichkina, balki sal undan ham kamroq, ko'proq. Xullas, yaxshi ham 3-chi kurs berishgani deyman-da. 3-chi kursda ancha o'sha sahnaga chiqqan bolalar, sahna qoidalari, amalni yaxshi bilaman. Shunaqa qilib biz birga o'tirdik, bilmadim, talabalarimdan farqim yo'q edi-da. Aytishardi, mana meni tarjima qilish kerak-da. O'tirdim, ruschadan o'zbekchaga tarjima qilish. Shu paytgacha nimagadir bu narsaga urinib ham ko'rmagan ekanman-da. Lekin talabalaring uchun sen ko'p narsani qilib berasan-da. Nodir opa, men siz ruschani yaxshi bilasiz-ku, keling o'tiring, mana shuni tarjima qilib bering bizga. Ko'pincha asarlar, chet el asarlari o'zbekchaga tarjima qilinmagan-da. O'tirardik, bitta o'sha parcha olardik, o'tirib o'shani tarjima qilib. Shunaqa bo'lar, bu ham qo'limdan kelar ekan. Hech qachon hech kimning fikri menga qiziq bo'lmagan. Faqat ustozlarimning fikri qiziq bo'lgan. Faqat ota-onamning fikri qiziq bo'lgan. Men shuni qilsam, sizlarga yaxshimi? Faqat ulardan so'rashim mumkin edi. Qilma. Bu yaxshi emas. Yoki qil, lekin o'zingga yoqsa qil, biz uchun qilma deyishardi. Va aynan shu odamlarni xatti-harakati nima desa bo'ladi? Meniga bunda baribir bo'ladi-yu, unda sendan umid qiladi, sendan kutadi. Ana o'sha narsada sen yaxshi narsaga erishsang, shu kutgan narsasidan xursand bo'ladi ular. Men shu uchungina faqat pedagogika keyinchalik yana mana Turg'un aka sen rejissyorskiy diplom olgan, rejissurada o'qigan. Men ko'rib turibman, kuzatyapman, qo'lingdan keladi. Faqatgina bu narsa bilan chegaralanib qolma. Bir kun kelib spektakl qo'yganingda, va bu diplomim bo'lgani yaxshi.
Мен шундағам қойырманға қойсам, йо-йо, сан профессионал театрда спектакль қойшыға қарекет қылған. Торысан, талабаларың билан қойасан, яхшы спектакльлар қойасан, лекин баба қолында дипломың болсын. Хоп. Яна бір марта институт оқыдым. Хам ишлаб, хам оқып юрген Нодира ойласы үчін имкон қадар вақт ажыратышқа қарекет қыларды. Көпінші кечаларыны уйқусыз өткізіп, ерте таңда яна ішке кетишіге тоғры келарды. Чарчардым, жудаям, жисмони толықыш, зорықыш, енді тынмастан, чүнкі душамбы күні оқырдым, душамбы күні бізді театрда отдық күніміз. Қойған күлләр 3 күн дәрс беремін, 6 күн театрға қатынаймын. Упайтта машина жоқ, упайтта фақат көчен автобусды жүрсем, башқа қыласам, сатылап жолға кетерді, вақтым сатылап кетеді. Унақа таксиде барып келішке, модди томаннан, унақа жоқ, унақа пул, чүнкі бітті театрға ойлығы білін. Сан хар күні таксиге кечу мартала барып келішке, көтермейді, дармани. Лекен, ман чекенмадым, шынақа пайтла болды. Нема қыласан, актрисалігіні қып үрурген, тіншкені, сәнге нема шунча ғалваны башынге арту алып, бана қама шунча яшаватты бітті актрисалігі қылымам театрда. Білмадым. Қандайдыр, ман еттім, ман жүді көп нәрсе, өзімден жүді көп нәрсе қоқылаген ма. Өші қоқылаген нәрселарымы, ман бітті актрисалігі білен чықарышке, чықар валамай ман. Чүнкі актрисалік бір оғы бағылық кәсіпті, әгер сәнге рөл берісі ойнайсан, рөл берішмесі ойнамайсан. Демесең, юру ұрасан, я бош ұрасан, яке ескі ролларыны ойны ұрасан, қана қыдыр алдыңге кетіш бұмейді. Мәді, ма өзімге жүді қаттық талап қойардың. Қолыңдан келады ма? Қыл. Қолыңдан кесен, немеге жим отырыпсан? Харакет қыл шонарсы. Ман бір ұмырге, мана шу, хайотыма мана шу пайтыды, дауамында, яңымды тұрген инсонлардан бір ұмыр мен дарым. Хеч қачон есімден чықмайды. Бір күні сайдапам яңымге келділер де, қадын ташқары қиналген болсам керек еді, үз көзлерімден білінген ма. Сайдапа әддім, шума оқышы ташамақ жүмін, ума институт ташамақ жүмін. Сайдапам ташамаген деділ, қинал болсамын деділ. Бұдым талықып кеттім, чарчап қолым. Хоқласын мен саны үйінге үй қызматшы сау берама. Ман пүліні төлеймін ұшы адам. Фақат сан ташап кетмеген оқшын. Сайдапам білен бітті коллективті бізі қызмат қыламыз қолас. Мен қарындашым мас, башқамас. Шынықы қайран қолдым. Адамы, әгер үреге қалбы кейін болса, үмге қамы сығып кетергенде. Сайдапам атрофтегілерге, қарындаш ұруғларыге, ата-анасыге қамы кеген адамдар. Ушаны бір-бірші деді, мәнге әм шу кәпі кәпірді. Йоқ, мән қызматшы оберін демадым, бұнарса амалге ашмады. Лекен шу кәпі өзіям, мәнді ушаны сынып кетті едіп тұрген одам үшін, ушы кәпі өзіям жүді көтті нәрседі. Мән яна, деме сайдапа, мәнге ішонар келерді, деме мән шу кәсіптен кетіп қолмасылығым жүді керек екен кімлер үшіндір. Сан келеджегің бар, сан ташап кетмеген бұнар саны. Қиыншылық хар дайым болады. Өтіп кетеді, тұру берген, чидаген шунарсеге. Әгер ма бұды чидамай қосын, кемесенге ордан берамен деген гәпларын гәпірділеді. Яна ояққа тұрып кеттім, яна ұшы ану вақтынша қиыншылық өтіп кетті, яна кетілді. Бұ қазір, әгер ұшы, яна ұшы, ұмыр бір төртті фасылге қиастайдыған болсай, бұ яз пайты еді де. Yazda rosa 50 градус ысығда, 50 дәреже ысығда дехқолар мехнат қылады. Мехнат қымаслық илоджи оғды, чүнкі бұқарды екіп тікіп қойген қаман арсаны. Хасылы күзді олады, қалық анче бар хасылгече ішләш керек. Ана ұшы дәуір, манда ұшы яз дәуірі, олдыңге сілжіш дәуірі, жүдейім көтті мехнат, жүдейім көтті қиыншілік бұлан. Лекен дехқонге, масалан, шудалені ташап кеттісі, ташамейді. Неме бұса ем ташамейді. Құт үшінге оқшап, манам кетмадым, чекінмадым. Айнан қайотым күз дәуірді, мәні қазір, мән ұрыс ұшы қиған мехнатларымы, меваларыны олып ман дейш мүмкін. Мәні шу күз ұзы сакен дәуір көм. Күзге кіріп келіп, қазір әнші сакілігі мәнге оқады де. Ілгерге шоу-шулар. Бұген, мән айтышым мүмкін, әгер мәні үшті фасылына тола қолы, Нема яхшы ва яман таманы болса, ман қабул қылдым. Ман шундан өттім. Бұқары болды, ұша киноларге дарстан қочып кетішілер, дискотекайда барышылар, парклерді юрышылар, севгі мұхаббат. Хамасы тола қонлей болды, язы болды. Мехнат, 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 ұша дәліге чықу алып мехнат қыласану. Хеч кем саны орнынге ұшы қымейді, фақат сан қылышын керек. И көзі,
o'sha mehnatlarining mevasini terib olish. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Nodira Mahmudova bugungi kunda baxtli ona. Sevimli rafiqa, mehribon qaynona. Suhbatimiz yakunida qahramonimiz shaxsiy hayotiga oid ma'lumotlarni berib o'tdi. Bizani bog'lagan narsa avvalambor do'stlik. Chunki biz boshidan mana shu do'stlik orqasidan yaqinlashib qolganmizda. Do'stlik qanday paydo bo'lgan? Bizani qarashlarimiz bir-biriga yaqin edi. Bizada bir xil qarashlarimiz bo'lardi hamma narsaga nisbatan. Bir og'iz so'z bilan aytganda, go'zallikni ko'ra olish darajamiz juda yaqin edi. Hayotdagi go'zallik. O'sha aytaman, bitta yerda yotgan sariq barkdagi bittagina shudring tomchisi haqida biz kino qo'yardik xayolan. Ошо учрашууга чыкканымызда мына мынака болсо да, мынака сюжет болсо да, битти жигит менен битти кыз болсо да, улар севишип калса да, кийин мынака болсо да, кетти, экеламиз шунака саатлап гаплашар эдик. О пайтта энди талабалы пайтымыз, бала чака ташвиши жок. Бизге хамма нерсе кечирилади, бабада бир пара дарсга кирмей калса ham кечирилади. Башка бир дүйнө яратканбызда биз өзүбүзгө. Азыркы күнгече ошо дүйнөбүздө yashab kelamiz desam katta mubolag'a bo'lishi mumkin, lekin biz u dunyoni tark etmaganmiz. Lekin o'rtada juda ko'p qiyinchilik bo'lgan. Men bu narsani bekitmayman. Hamma qatori sevishmagan, bir-birini bilmagan odamlar o'rtasida qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan bo'lsa, hammasi o'tgan. Yetishmovchilik, kamchiliklar, rashkam bo'lgan, nima desa bo'ladi, anu bir-biridan uzoqlashib qolishlar, qalban uzoqlashib qolishlar ham ba'zan bo'lgan. Hamma narsa o'sha moddiyatdan deyim, bog'liq deymiz, mana o'sha o'tish davri bizani ham endi turmush qurgan paytimizga to'g'ri kelganda, aynan o'sha oilaviy qiyinchiliklari asosiy sababi aynan moddiyatdan edi. Keyinchalik biz lekin bilasizmi, o'shanda ham men shu odamni tanlamaganimda, shu insonga turmushga chiqmaganimda, men hozirgidan ko'ra yaxshiroq yashagan bo'lardim degan fikr kelmagan. Mabodo o'sha narsa g'imirlab paydo bo'lgan bo'lsa ham, miyamda yoki ko'nglimda qaytadadir, men darrov quvganman shu narsani. Unaqa bo'lmasdi. Baribir har qanday insonning kamchiligi bo'ladi, har qanaqa sharoitda ham, masalan, yetishmovchilik bo'lgan paytda erkak kishi bilan ayol kishi o'rtasida, oila boshlig'i bilan uy bekasining o'rtasida tortishuvlar bo'ladi, busiz iloji yo'q, bizda ham shu narsa bo'lgan. Aynan eng asosiysi o'sha paytda bir-biriga bo'lgan ishonchi, o'sha paytda bir-birini qadrini yo'qotmaslik deb o'ylayman. Biz shu qadrni saqlab qola oldik. Kaktus tikoni bo'lgan. O'sha tikonni sug'urilganda chaqaloq yig'lab o'rgan. Va bu meni ikkinchi hayotimi boshlanishi ana shu kun bo'lgan. O'sha paytda viloyat hokimini o'rin bosarini ayoliga yoqmay qo'yganmiz biz. Dadamdan keyin 4 ta farzandni yo'qotdim. Tug'iladi, bir oy yashaydi. Ketadi. Orzusidan, pulidan, oilasidan ajralib qamoqqa kirgan insonni qamoqdan chiqqan holatini tasavvur qiling. Baxtni his qilish uchun keragidan ortiq baxtsizlikni his qilganman.